Korrupsiya qaysi sohada bo'lishdan qat'iy nazar jamiyat taraqqiyotining kushandasi sanaladi. Bugun korrupsiyaning barcha ko'rinishlariga qarshi doimiy kurashilayotgan bo'lsa-da, afsuski, bu illat turli sohalarda bo'y ko'rsatib turibdi. Davlat xavfsizlik xizmati, Jizzax viloyat boshqarmasi va viloyat prokuraturasi xodimlari hamkorligida o'tkazilgan navbatdagi tezkor tadbirda Jizzax shahar hokimining birinchi o'rinbosari pora olayotgan vaqtida qo'lga olindi. Fuqaroning arizasiga asosan Davlat xavfsizlik xizmati Jizzax viloyat boshqarmasi hamda viloyat prokuraturasi xodimlari hamkorlikda o'tkazgan tezkor tadbirda Jizzax shahar hokimining moliya iqtisodiyot va kambag'allikni qisqartirish bo'yicha birinchi o'rinbosari, shahar iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish bo'limi boshlig'i vazifasini bajaruvchi shaxs qo'lga olindi. U asli Jizzax shahrida moliyaviy tizimning shaffofligiga, kambag'allikni qisqartirishga mas'ul bo'la turib, tadbirkorga shahardagi ijtimoiy soha obyektlarida amalga oshiriladigan qurilish ta'mirlash ishlari bo'yicha o'tkaziladigan tender savdolarini olib berish evaziga undan 2000 AQSh dollari talab qilgan. Joriy yilning 6-may kuni kechki soat 20-larda Jizzax shahri Jizzaxlik mahallasi hududida 2000 AQSh dollari miqdordagi pulni o'zi boshqaruvidagi Gentra rusumli avtomashina orqa yukxonasiga tashlab qo'ygan holda olgan vaqtida tezkor tadbir ishtirokchilari tomonidan ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Mansabdor shaxs qurilish sohasidagi tender savdolaridan noqonuniy tarzda o'z manfaati yo'lida foydalanishga harakat qilgani afsuslanarli albatta. Ayni vaqtda holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 210-moddasi 2-qismi V bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lib, tergov harakatlari olib borilmoqda.